Diagramma va grafiklar. Jadvalda diagramma hosil qilish. Excel yordamida jadvaldagi ustun va qatorlarda aks etgan sonlar har tomonlama tushunarli va ko'rinarli bo'lishi uchun diagramma va grafiklar shaklida berilishi mumkin. Buning uchun Excelning diagramma ustasidan foydalaniladi. Masalan, jadvalimizdagi yanvar oyi xarajatlari diagrammasini tuzib ko'raylik. Uskunalar panelidagi master diagram tugmasini bosing. Ekranda diagramma turini aniqlashtirishni so'rovchi master diagramning birinchi qadam muloqot oynasi ochiladi. Undagi tip bo'limidan diagramma turlarini tanlashingiz mumkin. Masalan, hozirgi holatimizda histogramma tugmasini bosing. Vid bo'limidan histogramma turiga tegishli diagramma ko'rinishini tanlashingiz mumkin. Kerakli ko'rinish tanlangandan so'ng dali tugmasini bosasiz. Ekranda qanday diagramma turini tanlaganingizga qarab master diagramning keyingi ikkinchi qadam muloqot oynasi ochiladi. Unda diagramma tuzilishi kerak bo'lgan ma'lumotlar diapazonini tanlaysiz. Buning uchun diapazon bo'limidagi tugma ustida sichqoncha chap tugmasini bir marta bosasiz. Natijada master diagram muloqot oynasi quyidagi ko'rinishga keladi. Endi jadvalimizdan kerakli bo'lgan A8, B14 kataklarini belgilang. Bunda belgilangan diapazon koordinatalari master diagram muloqot oynasining diapazon satriga joylashadi. Diapazonni belgilaganingizdan so'ng enter tugmasini bosing. Natijada belgilagan diapazon ma'lumotlari diagrammasi ko'rinishi ochiladi. Diagramma ko'rinishiga e'tibor bersangiz, unda yanvar oyi xarajatlar nomlariga mos qiymatlar bir xil rangdagi grafik ko'rinishda tasvirlangan. Bu grafikni har xarajat nomiga ko'ra har xil rangda va satrlar bo'yicha tasvirlashingiz mumkin. Buning uchun ryady V bo'limidagi строка holatini tanlang. Grafik quyidagi ko'rinishga keladi. Dali tugmasini bosing. Ekranda master diagram 3-chi qadam muloqot oynasi ochiladi. Bu qadamda diagrammangizga qo'shimcha ma'lumotlar kiritishingiz va diagrammadagi keraksiz ma'lumotlarni olib tashlashingiz mumkin. Unda bir necha bo'limlar mavjud bo'lib, ular yordamida diagramma ustida quyidagi o'zgartirishlarni bajarishingiz mumkin. Bunda ko'rinib turibdiki, diagramma ko'rinishini har bir berilgan holat bo'yicha o'zgartirishimiz mumkin. Endi diagrammamizga nom beramiz. Buning uchun zagalovki bo'limida sichqoncha tugmasini bir marta bosing. Nazvaniye diagram matn bo'limiga xarajatlar deb tering. Dali tugmasini bosing. Ekranda master diagram 4-chi qadam muloqot oynasi ochiladi. Bu qadamda jadvalga qo'yilishi kerak bo'lgan diagrammani alohida varaq shaklida yoki ko'rsatilgan varaqqa joylashtirishingiz mumkin. Hozirgi holatimizda list 1 ga joylashtiring. Gotovo tugmasini bosing. Bajarilgan amallar natijasida list 1 ga yanvar oyi xarajatlari diagrammasi joylashdi. Diagrammani varaqning xohlagan qismiga joylashtirishingiz mumkin. Buning uchun diagramma ramkasi ichi bo'sh joyida sichqoncha chap tugmasini bosgan holda qo'yib yubormasdan
kerakli joyga sichqonchani siljitasiz. Va sichqoncha chap tugmasini qo'yib yuborasiz. Diagramma turini tanlash va o'zgartirish. Excelning diagramma usuli imkoniyatlari juda keng bo'lib, diagramma qurilib bo'lgandan keyin ham unda o'zgartirishlar qilish mumkin bo'ladi. Buning uchun kursorni diagramma ramkasini ichidagi ixtiyoriy yerga qo'ying. Sichqonchaning o'ng tugmasini bosing. Hosil bo'lgan menyudan tip diagrammani tanlang. Ekranda tip diagramma muloqot oynasi hosil bo'ladi. Tip diagramma bo'limida kruговая turini tanlang. Vid bo'limidan ikkinchi ko'rinishni tanlang. OK tugmasini bosing. Diagramma quyidagi ko'rinishga keladi. Bunda faqat ko'chmas mulk qatori xarajatlar diagrammasi ko'rsatilgan. Qolgan xarajatlar diagrammasini ko'rsatish uchun yana sichqoncha o'ng tugmasini bir marta bosasiz. Ochilgan menyudan isxodniy danniy buyrug'ini ishga tushirasiz. Ekranda isxodniy danniy muloqot oynasi ochiladi. Oldingi bo'limimizda biz pa strakam bo'limini tanlagan edik. Hozirgi holatimizda ryadi V bo'limidan stabtsam holatini o'rnating. OK tugmasini bosing. Diagramma quyidagi ko'rinishga keladi. Diagrammaning belgilangan bo'laklari ustida formatlash ishlarini bajarish mumkin. Hozir shulardan ayrimlarini ko'rib o'tamiz. Kursorni diagramma ustiga qo'yib, sichqonchaning chap tugmasini bosing. Diagrammaning tashkil etuvchi har bir bo'lakda kvadratchali ramkalar paydo bo'ladi. Sichqonchaning chap tugmasini bosgan holda kursorni markazdan tashqari tomonga biroz siljiting. Sichqoncha tugmasini qo'yib yuboring. Bunda diagramma bo'laklari ajralgan holda tasvirlanadi. Qilgan amalni qayta kichraytiring. Shunga o'xshash tartibda diagramma nomini formatlab ko'ramiz. Kursorni diagramma nomi ustiga qo'yib, sichqonchaning o'ng tugmasini bosing. Hosil bo'lgan menyudan format zagalovki diagramma buyrug'ini ishga tushiring. Ekranda sizga ma'lum bo'lgan shrift va uning ko'rinishini o'zgartirishga yordam beradigan muloqot oynasi ochiladi. Siz o'z xohishingizga ko'ra shrift va yana boshqa parametrlarni o'zgartirishingiz mumkin. Diagramma qurishning mazkur usuli barcha turdagi diagramma, gistogramma va grafiklar uchun o'rinli bo'lib, masalaning mazmunidan kelib chiqqan holda ularning biror ko'rinishini tanlash va formatlash mumkin bo'ladi.